74. O'dg'irmishning o'gdilmishga maslahat berganligi aytiladi. O'dg'irmish javob berib dedi: "Ey qarindosh, so'zimni anglag'in, ey dilkash. Sen yaxshi niyat qilgan ekansan, Xudo tavfiq berib ko'zingni ochsin. Bu haqdagi bilim faqat bir turlikla emas, har turlik ish bor. Buningga qo'l yetkazish kerak. Bulardan biri men aytay, sen angla. Yaraydig'inini ko'rib bil, andin amal qil. Hozircha u yerda turish sen uchun yaxshi. Men uchun bo'lsa, bu yerda turish afzal. Bugun seningdan alga foyda ko'proq tegadi. Bu foydani buzaversang, qarg'ish, so'kishga qolasan. Qara, Ali al ishida qo'lingni uzun qildi. Nurg'un yaxshi ishlarni qilayotsan, noming tonildi. Xalq halovatga yetishdi, al ro'naq topdi. Ra'iyat tinmay duo qilmoqda. Foydali kishi nima deydi angla. Foydali kishi kishilarning beshidir. Qara, kishilar orasida haqiqiy kishi shuki, uningdan xalq foyda ko'radi. Foydasiz kishilardan kishilar bezor bo'ladi. Foydali kishilarning foydasi elni to'ldiradi. Kishi ko'ngliga yaxshi niyat puksa, dunyoda hamma ishi tiligidek bo'ladi. Yaxshi niyat qilgan kishiga yaxshilik keladi. İşini amalga oshirolmasimi, savobga erishadi. Tinchlik va qonun mamlakatning xotirjamligini ta'minlaydi. Al xalqi sendan xushal bo'ladi. Qonun qoidalar yaxshi mukammal turg'izilsa, yomonlar yelinayranlarni qo'yib eldan yo'q qiladi. Bularni tashlab sen bu yerga kelsang, u ishlar buziladi, o'zing pushaymon qilasan. Bu qonun qoidalar yana olmishib ketadi. Elmi buzulup qaddini rostlayolmaydi. Sening o'rningga bir yomon odam o'rinlashidi. Xalqingni yig'latib birdammi tinchlik bermaydi. Yomon odam aligni yomon yo'lga boshlaydi. Yomonlar ish qilib yomon iz qoldiradi. Bir Xudo sendan buni so'raydi. Xudoning so'riqi bor, yaxshi nomingni saqla. Yomonlik qilmaslik va qonunni buzmaslik kerak. Yomonlik qilg'uchilarga yo'l qo'ymaslik kerak. Qiliqi va ko'ngli to'g'ri kishi nima deydi angla. U sana nasihat qiladi, buni unutma. Yomonlarga qaytilma, qonunni buzma. Yomonlik qilg'uchiga yo'l qo'yma. O'zing yaxshilik qil, yaxshi qonunni yo'lga qo'y. Ikkili dunyoda yomonlik ko'rmay yashaysan. Xudo sana yaxshilik qilish uchun tavfiq berdi. Har xil yaxshiliklarni qilishni nisb qildi. Bu yaxshiliklarni nemishqa buzasan? Ey dili sagak, buningdan sana ziyon tegadi. Sen el foydasini buzib, o'z foydangni tashlab bu yerga kelib nima yaxshilik tilaysan? Men bu yer yaxshiroq deganligimni o'zim sana tushuntirib beray, ey chiroyliqim. Men dunyo davlat tilimidim. Arzu tilaklarga ko'ngil bermedim. Xalqqa qo'shilib munosabat bog'lamadim. Yoki baglar bilan orlashishning yo'llarini o'rganmadim. Bu dunyo mol-mulklarini ko'rginim yo'q. Yoki kishilarning yaxshi yomon ahvolini bilginim yo'q. Bu ahvollarni bilib turib u yoqqa borsam va ibodatni tashlasam qamlashmagan bo'lar edi. Kishi oltin kumushni ko'migan bo'lsa, bir ko'ribla qiliqlarini o'zgarsa, ming la'natga qoladi. Angla, savdogarlar boshliqi dunyoni kezgan qiton karvoni nima deydi? Kishi mol dunyosiz kambag'al yashagan bo'lsa, beyg'ondan keyin yaxshi qiliqlarini tashlaydi. Agar bir kambag'al boy bo'lib qolsa, u to'g'ri yo'ldan tez o'zgarib ketadi. Baxtga erishmagan odam birdilla baxtga yetishsa, bag'on siri qiliqi buzilib, elga ofat keltiradi. Alik bo'lmagan odam elga alik bo'lsa, xalqqa zulm qo'lini sunudi, til tekkizudi. Sen bugun tamamen dunyo va davlatga yetishding. Ko'nglingni besib, orzu havaslardan o'zingni saqlading. Ko'zing to'ydi, ham ko'nglingni to'xtatding.
alik bilan birga yaxshi yo'lda mengib Bularning hammasi Xudo sana bergan fazilatdir. Sana barcha yaxshiliklarni ato qildi, yuzingni yo'riq qildi.